Mana Shodlik ilidagi garaj. Yuqori qismi betondan polkalar qilingan. Oppoq qilib remont qilingan. Mana tepasi plastik. Tom yopilgan. Havo kirishi uchun mo'rilar qo'yilgan. Pastda podval bor. 3,5 ga 6 garajda kattaligi. Mana darvozasi. Darvozasi ham baquvvat, yaxshi darvozalardan qo'yilgan. Darvozasi joyi qulay. Yon tomonda mana kameralar qo'yilgan. Kameralar kecha kunduz ishlab turadi. Yuqorida mana tok o'tgan, tok kerak bo'lsa. Ichlari chiroyli qilib, bizda yaxshi kunimizga xizmat qilgan. Kim xohlasa olishi mumkin. Hujjatlari, kadastrlari, soliqlari hammasi bor. Hujjatlari joyida.